Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Xush ko'rdik. Bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin. Saidaxon xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men soyamda, men soyamdalar har galgidek. Xon, xon. Xush ko'rdik. Qizlarimiz o'rtaga olaylik. Keling, keling. Xoniylar sog' bo'lsin. Bayram bahona. Bayram bahona liboslarga ahamiyat bering. Oho, oho, oho. Assalomu alaykum, qadirdonlar. Assalomu alaykum, yoshlar telekanalining muxlislari. Yoshlar oqshomi efirda, efirdamiz. Assalomu alaykum, yoshlar telekanaliga hamroh bo'lgan azizlar, barchangizni kirib kelgan Navro'z ayyomi bilan muborakbod etamiz. Quyoshni taftli mehrini sizga sog'inib qolamiz. Bahorday doimo kayfiyatingiz a'lo, o'zingiz go'zal bo'lib yurishda tilakdoshmiz. Assalomu alaykum azizlar, bayram shukuhi hali ham davom etmoqda. Menimcha aprel oyigacha davom etsa kerak. Bugun kayfiyatingizni ko'taramiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Fon bilan yozamiz deydi-ku. Fonimizdagi musiqaga e'tibor qilgan bo'lsangiz, sevimli qo'shiqlarimizdan Navro'z kelibon, jumlai jahon, nozlana, nozlana, nozlana jaktir deya bayramni kutib, uni yaxshi kayfiyatda kutib olib, qarsilab, nishonlab o'tirgan qadrli tomoshabinlar, bugun ham yurtimizda bo'layotgani singari biz restoranimizda, studiyamizda ham bayram davom etadi. Hammanglarni tabriklaymiz. Bayram kayfiyati barcha yurtdoshlarimizni Navro'z olam muborak bo'lsin deb qolib va biz bugungi ajoyib bayramona ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va yana bir bora bayramingiz muborak bo'lsin deb navbatni yana bir bora. Xo'sh Uychi tongi folklor etnografik xalq havaskorlik jamoasiga beramiz. Marhamat, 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 marhamat. O'zbegimni tandirda pishar non o'shirmoylari. Pishar non o'shirmoylari. Donlarni dovrug'ini bilar dunyo odamlari. Bilar dunyo odamlari. Bu nonlarning chiroyiga oro berar momolari. Bu tandirni yasaydi. Bolajonim, bunday degan bobojonim. Toza qizil tuproq olib, unga somon yung solasan. Shoshilmasdan suvni quyib, mehr bilan xo'p qorasan. Tandir uchun tayyorlangan loyiha mana tayyor bo'ldi. Buni ko'rib tandirchining mehnatidan ko'ngli to'ldi. Thank you.
hunar yaşasın hiç ölmesin. Ne bu hal varsa hali bu hal varsa. Ye bo'ladi bo'ladi. Bog'da pul yerish o'ynashim kerak-ku. Voy, uchdan biri qolib ketdi. Ye bo'ladi bo'ladi. Ye bo'ladi. Hozir chaqirib yubiz sizlar, to'g'rimi? Hali hol emas. Voy, hazir nima bo'ldi? Nimalar bo'ldi? Nimalar bo'ldi? Hammasiga siz aybdorsiz. Sherali Jo'rayev degan doiraga shu kamiz uychi tumandan butun boshli ansambllar ko'chirgan. Anvar aka. Rost, rost, rost. Ani yirik raplanda olib turibsiz, hamma gapchi. Ana mana bunday ekan. Papa chalasizlar. Rahmat. Shapaloni qaraymiz. Ham shapaloni. Darro turing. Bak bilan bu qanday aytdim. Ana, bo'ldi. Xo'sh, Sherali. Uychi tongi folklor ansamblini kuzatib bordik. Sizni doira bazimizga quloq tutdik. Bugün yana kimdir mehmonlar bor? Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tahlil o'qiganingiz uchun juda ham kattakon rahmat. Hammani Navruz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Hammani xonadonida to'y bo'lsin, biz san'atkorlar bor xizmatingizda. Joyingiz sog' bo'lsin. Bugun endi Mayli, hozirgi san'atkorlardan avvalambor mana shu mana bu do'stlarimizdan bir tanishtirmasangiz bo'lmaydi. Bugun katta sababchilar mana shu bo'lishadi. Albatta, bugun Abdunozim akam kelgan kirib keldi. Nozim aka. Nozim akam. Do'stimiz. Sayyid Nozim. Anvar jon akam. Adashimiz Anvarxon aka. Akamiz Obey akam. Obey aka. Ukamiz Azizbek. Azizbek. Asilbek ukalarim tashrif buyurishgan. Baraka toping, baraka toping. Tashrif xursandmiz. Kechagi katta tadbirlarda ishtirok etdinglar. Rahmat. To'g'ri. Qanaqa his-tuyg'u bo'ldi? Endi u his-tuyg'uni aytib sizga taassurot nima deydi? Taassurot qilib bera olmayman, chunki juda katta taassurot qoldi. Endi uni shu joyda ko'rgan bilganlar biladi. Juda ham go'zal bo'ldi. Go'zal bo'ldi. Translyatsiya. Bir qismini ayting. Nima qildingiz? Nima? Manga qiziqib o'tdi-yu shaxsan. Men hayotimda birinchi marta katta sahnaga chiqishim. Davlat tadbirida. Davlat tadbirida. Shunaqa zo'r natija bo'ldi. Bundan buyog'i ham doim chiqaylik. Juda chiroyli. Mana shu tomirlaringiz yuragi qonlan sezdingizmi hayajondan? Qo'rqib ketdim, juda hayajonlandim. Hayajon bo'ladi, hayajon bo'ladi. Albatta, yuki bordi. Endi biz sizni mana shu studiyamizga chaqirganimizda, birinchi marotaba tashrif buyurganingizda mana shunday qo'lingizdan olganimda qo'lingiz qo'l nef toralar masalan liqillab turgan edi, hayajonlar shataq edi. Sheralini birinchi marta televideniyaga chaqirmayapmiz. Bilamiz, Sherali Jo'rayev juda ham mahoratli doirakash, undan tashqari juda ham sidqidildan o'z ishiga kasbiga sidqidildan qaraydi hamda yosh ijodkorlarni qoraversa bir nima deydi biz ikki tomon o'rtasida nima nomi chiqib o'tib ketadimi insonlarni topishga harakat qiladi bu bola arxeolog de arxeolog foydali toshlar mineral foydali qazilmalar ham qoyil qolaman sizni topayotgan o'sha nima deydi juda ham ajoyib durlarni san'at yo'lida fitoyi bo'lib mehnat qilayotgan insonlarni topayotganingizga men juda ham qoyil qolaman. O'shalardan biri Anvar ukamiz. Anvarjon akam birinchi marta mana shu yoshlar xushom tashrif. Anvar aka ehtiyot bo'lib, sekin Anvar aka. O'zi Anvarlar bir narsani aytaman. Sayda. Hozir ko'rasizlar. Anvarlar kichkin takkina bo'lmaydi. Anvarlar juda ham katta bo'lishadi. Oldimga shu Anvar. Mana sizga Anvar. Mana. İki Anvar bir bo'ldi. Mana. Hayır, Anvar akam oldinglarni birozgina kichkinaroq ko'rmayman. Hasan, Hasan Husanmiz. Faqat men kamroq oqa deganman. Kasal bo'lgan ekan. Ko'proq kasal bo'lganman. Anvar aka, xush ko'rdik. Rahmat, salomat bo'linglar. Mana bizni tomosha qilib turgan tele tomoshabinlarga xudo xolasa hammalaringni Navro'z ayyomi bilan tabriklayman. Yaxshi kunlaringizda xizmatlar qilish nasib qilsin ilohim. Sog' bo'ling. Rahmat. Ko'rsatuvimiz davomida sizni san'atingizdan bahramand bo'lamiz. Xo'p bo'ladi. Surnay yo'nalishida. O'sha so'ramoqchi, nima chalala demoqchi? Qo'shnay yo'nalishida yana 5 ta asbob chalaladi. Bor, instrumentlar bor, nay bor, qo'shnay bor, duduk chalinadigan. Surnay ham bor-a? Surnay bor, surnayda musiqa qilib beraman. Sizni orsa bezovta qilmaylik. Bo'ldi, bo'ldi, may qara. Anvar aka mikrofonni berib, may qish mikrofonlar yaxshi ko'radi, nima deganlar-chi? Gapirish yaxshi ko'radi. Marhamat qilasiz. Joyingizni bemalol egallaysiz. Xo'sh.
Ana qarsanglar ham bo'lib qoldi. Rahmat. O'tkir aka rahmat sizga. Rahmat. Buta sirorsi borlar biladigan bo'lib qoldilar. Hammamiz kanalni oqlashimiz kerak-ku. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Xo'sh, Sherali. Bugungi mana shu studiyamizga, restoranimizga birinchi bo'lib kimni taklif qilamiz? Bugun birinchi bo'lib ustozdan boshlasak. Ustozdan, ha? Taklif qiling. O'zingiz. Siz taklif qiling. Keling endi. Bo'lmasam, Saidaxon, Yulduzxon, Mulla Xayrulla tilak istaklarga binoan tomoshabinlarimiz bu insonni bundan bir yolg'on bo'lmasin 2 oymi? Yo'q, qish fasli, sovuq. 2 oy avval taklif qilganimizda juda ham bu insonga tomoshabinlarimizning mehri juda ham tushib qoldi. Biz mana shu bayram arafalarida chaqirish niyatida edik, mana niyatlarimizga ham yetdik. Ajoyib xushovoz xonanda o'z yo'liga, o'z muxlislariga, o'z ovozlariga ega bo'lgan namanganlik xushovoz xonandamiz. Azimjon Jamoliddinov. Keling, Azimjon. Senga tushib ko'rasiz, senga ehtiyot bo'ling. Azim aka, men tortib kelyapman otamni. Tort, tort, tort. Tort, tort, tort. Tort, tort. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azim aka. Assalomu alaykum. Mikrofonni. Mana shu sizga. Bayram muborak bo'lsin Azimjon aka, xush ko'rdik. Menga deb turasiz. Menga. Charchamadingizmi? Yaxshi yetib keldingizmi? Rahmat. Hammasi salomat bo'lsin. Tomoshabinlar bilan, muxlislar bilan. Assalomu alaykum. Muhtaram teletomoshabinlar, yoshlar oqshomi dasturining muxlislari. Hurmatli tomoshabinlar. Bugun bizga shunda bir imkoniyat taqdim qilindi. Shu yoshlar oqshomi sahnasining to'risida turib sizlarni Navruz ayyomi bilan. Muxlismas. Kenemlayu. Ana ularga. Kenaya qo'rqmay, meni yonimda turibdilar. Opa meni yonimda turibdilar. Jonli ishni yozib qo'ying. Rahmat, sizga rahmat. Qizarib ketganingizni qarang, ustoz. Anava, men katta bir mamnuniyat bilan hammamiz, butun yurtimiz ahlini mana bu yurtimiz bayramlarga boy. Sog' bo'ling. Navro'z ayyomi bilan, ana bundan keyin Ramazon oyi bilan hammalaringizni muborakbod etamiz. Hamisha sizlarga baholi qudrat xizmatdamiz. Anvar aka, rezidentda to'xtab tur, xayrlilar. Saidaxonga bekor berdingiz, javob beraveradi hozir. Hozir men telimni artib oling, menda bu yerda hozir Azim akamdan muzdek tel chiqish kerak edi. Mendan muzdek tel chiqdi hozir. Qo'ng'iroq bo'lganiga. Siz ham o'tgan safar tellaringizni artib turgan edi. Yomon ham nazoratda ekansiz, lekin nazoratdilar, nazoratdilar. Qattiq nazorat qila ekanlar lekin. Opam bilan sanob bir opam bilan sog'-salomatmilar. Ko'pdan ko'p salom aytib qo'ying, men shu yerdaman deb qo'ying. Zavjingizlarga ayting, men shu yerdaman deb qo'ying. Ha endi ayting, ayting ustoz. Ko'rib turibdilar albatta shu yerda. Nima bugun majlisda bo'laman deb kelibsiz? Kichkonada bo'laman deganmidingiz? Joningiz sog' bo'lsa. Yoshlar oqshomi dasturini juma sonini juda qiziq tomosha qilamiz. Mana shu kichkinagina mana jamoa ekani biroq qilayotgan ishlari o'ta ulkan. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'lsinlar bulara. Sog' bo'ling. Ijodi kamolat tilaymiz sizlarga. Ana endi Azimjon aka bitta ishdamiz. To'g'risini aytish kerak. Biz sizni bejiz chaqirmadik. Sizni muxlislar juda ham ko'pligini sezdik, bildik. Biz bu narsani ijtimoiy tarmoqlarda qolaversa muxlislarimizdan kelayotgan SMS xabarlardan ham bildik. Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston SMS yozishni boshlanglar. O'zbekistonda bizni ko'rib turgan barcha muxlislarimiz yoshlar oqshomi bot. Mana ko'rib turibsizlar televizorning bir burchagida yoshlar oqshomi bot kanalimiz turibdi. O'sha bot kanalimizga bemalol savollaringizmi, tilaklaringizmi, barchasini yo'llashinglar mumkin bo'ladi. Bu hali hovli holvasi, hali yana ajoyib mehmonlarimiz bizni studiyamizga tashrif buyurishadi. Hozir esa Azimjon aka biz sog'ingan kuylarga, qo'shiqlarga navbatni beraylik. Sizni sog'inganmiz. Nima deysiz? Salomat bo'ling. Marhamat. Qani? Marhamat. Jonli ijroda. Jonli ijroda bo'ladi. Sahnaga marhamat qilasiz. Marhamat, mikrofon marhamat. Azimjon aka, mikrofonlarni to'g'rilab beramiz. Bemalol turib olasiz.
Hozir men to'g'ilab bersam, mana marhamat, bo'ldi. Shu to'g'rimi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Anvarga telefonni to'g'ilab bersiz bo'ldi bu yoqda. Telefon to'g'ilaymiz. Telefon to'g'ilaymiz. Diqqat, diqqat, diqqat. Marhamat. O'sha ustozlar bir soatdan olib kelganmiz qo'shiqlar xalqimizga taqdim qilamiz. Yüzünü soğuganman Kamina bulbul ingiz gül Yüzünü soğuganman Asaldan hamşırın bulgan Söz ingizini soğuganman Asaldan hamşırın bulgan Sizga boqib deydi Chiroyli ko'ksingizda Sizni sog'inganman Chiroyli ko'ksingizda Sizni sog'inganman
rahmet. Berekelle, berekelle, berekelle. Canı sağ olsun, canı sağ olsun. Katta rahmet. Azımcan ekim. Azımcan ekim. Sizin mahsus joyu. Hali, hali kok hoş kuyulaysınız. Ben buldum. Başlamı et. Buldum. Şimdili. Bir taptılar mı? Anvar ki şimdili. Telefonu iç, telefonu iş yürüdü. Hazır. Hani, tek içkini tanaps koyması için yani çelkeş kötü yapsın. Ne mi geçeceğiz misin? Ülke etkim kele yaptı. Ne mi geçeceğiz misin? Üstü başımı almıştırıp kele. Üstü başınızı almıştırmıyor. Siz hakiki milli kıyımda turupsunuz. Yani kastım alıyor. Şu reklamı kılıyor. Atıyordum de. Ha, kastım reklama kılış gereği ne kadar? Yaşlar kanalda reklama kılış için reklama bölümü gibi çalışırız gereği ve yaşlar da hazırca reklam. Qutulganda haqiqatan xursand bo'lib yozilgan shoir shu yozgan. Ayrilib qutulolmay yuribdilar-da shuning uchun xursandmasizmi? Assalomu alaykum, qadrdonlar. Bizni mana shu televideniya orqali ko'rayotgan hamma qadrdonlarimiz salomat bo'linglar. Bayramlar bilan mana yaqinda 8 mart bo'ldi, orqasidan mana Navruz ayı bayramı, bundan bir yana bayram, bayram baharı kayfiyat terk etmesin. Anvar Jonakam, hayırlı okam, hamalar sağ salamat bulusun. Doim, şunaki kursatı ulanı kub, günü kılayırını biz ustazla bilen gelip mihmanıyla buluyoruz. Barakallah, barakallah. Cahiz, egelle varayım mı? Mesela kızı oturup alışan. Saydaman, hazır, hazır. Planı hürmetiyle çeksiz. Siz Yulduz Xon chap qanotga o'tiringiz. Saidaxon siz o'ng qanotga. Endi bevafo yorijon deb kuylab qoldilar endi u. Endi sizlar shu yerda turaveramiz. Endi sizlarni, sizlarni to'g'risini aytaman, sizlarni aloqangiz yo'q bu shularga. Yo'q. Mehringiz juda ham cheksiz, rahmat. Sizlarga atab o'tira qalinglar endi. Voy, bir Anvar aka, tap-tap, sen ichiga quruq choy sal, damlab ichib o'tirsang-chi mazza qilar. Erkalatib yuborgan so'z. Choy damlanmagan ekan, shuning uchun xayrli. Nima choy damlangan? Qanchalik haligi choy choy damlanmagan ekan. Qani bir tez. Men boydan damlanmagan. Anvar aka, choy bu mi, moymi bu? Ha, choy bu mi, moymi bu? Bundan avval siz o'tirib choy ichib qo'ysiz. Mazali choy ekan. Mana boydan beri ichib o'tirman. O'shancha lamon. Oxirida aytamiz. Lamonni kamroq ichish kerak. Qora choy, Anvarjon aka. Qora choy emas bu, ko'k choy. Sizlar uchun maxsus damlangan ko'k choy. Ko'k choy edi. Agar qoraga aylantirib qo'ymagan. Aha. Kimdir oramızda lamon rasa mazza qilib iftorlikka ichdim deb juda ham chanqatyapti, choyi quritib o'pdi. Bo'pti, yangilab kelyapti. Yangilab keldi, yangilab keldi. Har o'zimni ishlab qolaman. Xo'sh, azizlar, biz jonli efirimiz orqali aziz vodiydan kelgan mehmonlarimizni kutib oldik. Yana bir mehmonimiz kelishlari kerak, biz ularni kutib turibmiz, ammo lekin kimliklari hozircha sir. Shu efirga kirishlari bilan imkon qadar bu insonni sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Xo'sh, internet tarmoqlarini portillatib, nima deydi, tutatib, mazza qilib, nimadirlarni yozayotgan insonlar, savollar, tilaklar, fikrlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu ekranlaringizda, mana bu yo tomonda ekranlaringizda ko'rib turgan mana shu yoshlar oqshomi bu Telegram kanaliga murojaat qilishingiz mumkin. Bilamiz, bizni Sherali okean ortidan ham ko'rishyapti, ham Koreya davlatidan ham, respublikasidan ham ko'rishyapti. Koreyada mana shu ko'rsatuv kuzatib turishibdi. Aynan mana shu Azimjon akamizni shu telefon tagidan ketmay shu O'zbekistonda O'zbekistonliklar Koreyada mana shu insonni kuzatib turishibdi. Ayniqsa mana shu yoshlar oqshomini. Endi bir narsa aytamiz, bizni nafaqat Koreyada onlayn tarmoqi orqali bemalol MTRK rasmiy kanalga kirib bemalol onlayn ko'rishingiz mumkinligini ham aytib qo'ymoqchimiz. Endi Azimjon akamning muxlislari juda ham ko'p, chunki ustozlari Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, Komoldin aka rahim bo'lganlar, to'g'rimi? Sherzod beyni ustozlariga yo'llasin. Ustozimiz kim edilar, Sherzod bey? Biz ustozimiz o'zimizning dadamiz, Rivojnaka Shamsdinov. Qolaversa bobomiz ham, dadamiz, dadalari ham qo'shchi bo'lganlar. Xonanda bo'lganlar. Ha. Qonda bor ustozlar. Qonda bor, qonda bor insonlar bugun mana tashrif buyurishdi. Endi uyimizda Malik Kuchlar sulolasi desa, hamma taniydi shu qo'shiqchilar sulolasi.
Şuradan devamçımız da. Cani sağ olsun. Anıvar akam kim mi devamçıları yiyken? Menemez, menemez. Ortamda oturken Anıvar akam kim mi devamçıları yiyken? Kimdedir soval uyganken bulsa ben hazır çakırımı. Çakırım. Anıvar akı. Asboblarning hammasini olib chiqing o'sha sehrli nima deydi idishingiz bilan birga chiqmasangiz bo'lmaydi. Qiloflar bilan olib chiqing. Hamma narsa bilan olib chiqing. Anvar akamni ham bejiz bugun taklif etmaganmiz. Endi Anvarlar aytdim, Anvarlar misoli bir nima deydi pahlamon bo'lishadi. Dev deydim. Sheral aka? Ya dev deyman. Tarkibingizda Xayrullalar yo'qmi? Kelasi ko'rsatuv Xayrullalar kana. Xayrullalar deysizmi? Xayrullalar. Xayrullalar. Ha, Xayrulla aka degan davulchimiz bor lekin. Ana, aynan, bor aka. Anvar aka, sizning avlodingizda kim? Meni avlodimda katta otam, Bek buva hofizni nevaralaridanmiz. Qolaversa mana Shavkat Jonbek Boyev akamiz ashullarcha ajal so'qmoqida ashullar tushgan. Keyin o'zimda otam Bek Boyev Ahrol aka katta hofiz bo'lishgan. O'zimizda Mingbuloq tumanida. San'atkorlar avlodidan. San'atkorlar avlodidan. San'atkorlar avlodidan ekanligingizni bir isbotini qilib berasiz. Mana shu sehrli surnayni bir chalib berasiz. Bu qaysi bu surnay? Bu boshqacharoq. Yo'q, bu o'sha o'zimizning surnayiku, lekin yaqinda Ozarbayjonga borib keldim, Baku shahriga. Bakuga bordilar, Bakuda. Bakuga mehmon bo'lib keldim, borib to'yga borib keldim. Bakuda Anvarjonim o'zimizga Ozarbayjonga o'xshatgan. O'sha Bakuga borib, qora mag'izligingiz bor-da, aka. Qora qoshliklari bor-da. Gavdalari ham bor-da. Mana bo'yma-bo'y turimizni to'g'risini aytaman, mana bo'yimizni ko'ringlar, mana qanchalik pastligimni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa pahlavon do'stimiz. Qanaqa past emassiz, ustoz. Bu surnayni ham chalganda surnay surlanib qo'shnayga qo'shilib ketib qoladi. Anvarjon aka, surnayni mana shu surnayni gapirgan ishlaganmisiz? Gapirtiradilarmi? Mana shu surnay hozir gapiradi. Mana bir narsa aytaman. Bu inson bu go'da bilan shu surnayni puflab chalgan. Nafaqat surnayni gapirib yuboradi. Qo'shnay ham qo'shilib ketib qoldi boya aytdim-ku-ma. 5 ta asbob cho'ralar ekanmiz. Quloq tutamiz. Qani bitta maza qilamiz endi. Rahmat. Qani? Anvarjon aka.
tezlashing, tezlashing. Hozir, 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 hozir. Mana endi ne maqom ansamblida ishlayman. Namangan shahar maqom ansamblida ishlayman. Maqom ansambldagi yigitlarga hammasiga salom. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Maqom ansamblining nomidan xalqimizni tabriklab qo'yaman. Xudo xolasa. Ha bo'ldi. Hammalaring sog' bo'linglar, yaxshi yaxshi kunlaringda xudo xolasa. Xizmatda bo'laylik, sog' bo'linglar. Endi qo'shni nima oldi? Men uzatdim, qo'shnay. Qo'shnay, qo'shnay, qo'shnay deyam endi. Kuy choy beraman bitta. Kuy choy beras, men bir narsa so'ramoqchiman, hozir surnayni surilladi. Bu surnay o'zimizning milliy surnay emas bu. Yo, milliy surnay, milliy. Milliy mi bu? Nimaga bu yo'nalishlar boshqacharoq? Men ko'zimga boshqacha ko'rindimi bu? Yo, yo, yo. Uni milliy yo'lda ham musiqalar choy beraman hali. Bor, bor. Xo'p. Azerbaycan'da şuna devam ettirmeliyim. Azerbaycan'a borganda ne mi hınar korsattınız? Azerbaycan'a borganda asası surnaya çaldırdım. Surnaya sazı bulan. Surnaya bir kit koyayım ya. Yok. Yok. Kulizi tutursun. Hop ola. Ben bir kit koyayım. Oğlum ama geldim. Hop ola. Siz bir kit koyarkenizde hem yakıtık borarken ben hayır olma. Hatta ben de top kıdır yürüm ben. Siz yine alvarken antiden bir bu asfalt bu şöme gelsin. Şu an çakılığını iste çıkarı varız. Hazır. Şimdi hazır ben bir yerden şey. Ben mi kolumge bu kopkara gene çıralık kinasını aldım diye. Hazır sizi kolizge ben mi iki de kiç kinasını bir yere mi? Sizge mi az? Gode izge mi az? İşte. Bu da iki de bötü ülke. Hazır ben şimdi avazını iştesin. Eğer yoksa Anvar dostum getirmez sizge hem or getirirler. Kanaka çalışı or getirirler. Qilib chalish kerak, deymi? Qani, bo'lmasa mashina ushlab turasiz. Bo'ladi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Ha. Notani aytib qo'ying, notani. Lada olamiz, lada. Anvar aka, biroz damingizni olasiz. Shuncha mehnatdan keyin Anvar akamni qora terga botdilar. Endi o'zi emas, shu qo'shnayi, surnayi, nayni, karnayni puflab chaluvchi borki, borki shu orkestrdagi borki, mana nima deydi, puflab chaluvchi asboblarni chaladigan inson qora terga botib ketadi-da. Hozir men boya kursatu başı etti mi? Biz 3 kişi kagamızdı. Anvar aka, siz, men, yeni bir insan kagamız. Şu Gowdaliler orası dedi. Keng diapazonli. Keng diapazonli bir ukam tashrif buyurdular. Anvar aka, bemalol joyingizni egallab, bemalol o'tirishingiz mumkin. Sherali, sizga stul yetmadimi? Yo'q, bor. Qani? Mana, azim akam yonida o'tiradi.
Azim akam oldu joy joy band. Bo'lmasa bu yoqqa o'tiramiz. Yulduz xon oldi ko'rdingiz. Yulduz suriling. Yulduz suriling. Suriling. Joylashib oldingizmi? Xitochasini aytdingizmi hozir? Joylashib oldingizmi? Yulduz suriling. Va shu xo'sh, Azim aka siz mazza qilib o'tiribsizmi bemalol? Hozir sizga birozdan keyin navbatni beramiz. Xo'sh, qilyaptilar hozir. Yo'q, hamkorlarimizni devani. Hamkorimiz bordi devandi. Oram kursilar. O'tirgan insonni uxlatib qo'yish kerak, mazza qilib dam olish kerak deganimizga hamkorimiz mana shu katta devandi berdi. Bu hozir yana undan kalavat bo'lib ochiladi, birpas turib oyog'ingizni cho'zib bemalol o'tiraverasiz. Hamdaqasiga qolay. Yotqola keladi bugun, yotqola ekanlar. Tongi dasturga chaqirib olamiz. Uchinchimizni chaqirishimiz kerak. Xo'p, ajoyib bloger, ajoyib oshpaz, ajoyib inson. Hozirda Toshkent viloyatini Oltin Tepa degan bir mavzesi bor. O'sha mavzedan mana shu yoqqa yetib kelguncha ochig'ini aytaman 45 daqiqada yetib keldi. Endi yo'llarimiz birozgina tirbandligini hisobga olib bu bola kelmayman demadi. Kelaman albatta aka dedi. Faqat o'zimni ajoyib pishirig'im bilan birga kelaman dedi. Kam dedim sizga har doim darvozamiz ochiq, restoranimizning eshigi ochiq. Siz VIP personasiz dedingiz. VIP persona degani? O'zlari ham, yo'q, o'yinda har tomonlama qulaylik yaratilgan degan ma'noda. O'zlari ham bir shirin bo'ladi. Bu dumbaqqina. Bolasiga e'tibor berdingiz, shu bola dedim-ku. Sal sho'xligi ham bor. Ha, shumligi ham bor. Shumligi ham bor. Ikkita so'zni bitta qilib qo'shib aytganda, shum bola. Shum bola. Va uni dodasi. Shum bolaning dodasi Elbekni kutib olamiz. Marhamat! Kirkeli chiqari, kirkeli. Ey! Assalomu alaykum. Qizsiz. Yaxshi keldingizmi? Elbek nihoyat keldi. Yig'lamang. Mana. Bilasizmi, men yig'ladim. Birinchi narsani chiqindi istam dumalab chiqdimi? Hozir chiqqanman deb ozib ketganim. Ya bor. Ya bunga sirni ochma. Sirni ochma. Sirni ochmay turing. Nima bu? Hamma mehmonimizni yetgan olib keladim deyman. Yo'q, bu hozirgi paytda aynan bemor qo'rqmasdan aytsam bo'ladi. Toshkent bo'yicha manaman degan restoranlarda ham yo'q. Taommi? Taom. Endi taom emas bu. Nonushta degan qilsa bo'ladi. Birinchi deyiladi. Xullas yeysizu, mana bu divanga etdizu, hali uxlab qolay, eshitib qolib, ishlaganasiz. Ukam, ko'p gap qazir hayvonga yuk. Qatga uramiz. Bu yoq tomonga emas. Bu yoqda hammasi ko'rib turibsiz, hammasi ozg'inlar. Ular kam ovqat yeyuvchilar, kam ovqat yeyuvchilar, haqiqiy nima deydi, taomxo'rlar mana shu tomonda. Avvalambor qo'yishdan oldin, taomni qo'yishdan oldin tomoshabinlar bilan ko'rishib olishingiz kerak. Assalomu alaykum, qadrli qadrbalandlar. Bormisizlar, charchamayapsizlarmi? Har doimgidek tinchmisizlar, omonmisizlar? Oqshomingiz har doimgidek xayrli bo'lsin va barakatli bo'lsin. Barakalla. Ana endi sirli taomni sekin borib ochadi. Mikrofonni qo'llariga ber. Endi qarib turasiz, kelishib bugun men endi kun bo'yi ketingizdan yura olmayman mikrofon ushabdi. Shunda mikrofonni ushab gapiraverasiz. Xo'p, kelishib. Shuncha men qo'llariga mikrofonni bermayman. Shu mikrofon bo'ldi, ustoz. Ayoqqa borish. Bu insonlarga 3 ta mikrofon ham kam. Men sizga minnat aytganman. Kamerani oldim. Anaqaga o'sha boy o'g'li o'sha o'tirmayin deganman. Aka, biz spektakl qo'yayotganimiz yo'q. Biz jonli efirdamiz. O'shaning uchun hali tomoshabinni madaniyati bor-da. Sahnaga chiqqan inson hech qachon tomoshabin bilan ortki bilan yurib bo'lmaydi. To'g'rimi, Saidaxon? Ustoz, biz restorandamiz-ku. Saida uxlab o'tirsa. Bir Saida pezni olib keling. Labi. Xo'sh, o'rtoqlar, sizlar uchun maxsus taomlar. Agar Dinozaxon malol kelmasa, likopchamiz bormi? Alohida likopcha. Hozir kelaman, hozir. Tezlashtiring, uchib keling, uchib. Siz misoli lochinsiz. Lochin xijolat. Siz har bir qilgan xatti-harakatingiz biz uchun dars. Hozir kimdir yomonlayotibdi shekilli mani? Tezroq bo'ling, men maqtayapman. Xo'p. Voy, voy, voy. Xo'p. Anvar aka. Topdi. Yana kamera oldida o'tdi. Yana kameranizda qarang. Olib yuturinglar-da. Xo'p. Xo'p. Tomoshabinlarimizga bir narsa aytib qo'ymoqchimiz. Ko'p suv qilamiz. Bu yerda biron bir taomni reklama qilish yoki biron bir taomni yoki biron bir brendni reklama qilish maqsadimiz yo'q. Faqatgina mana shu Elbek Shumolan dodasi nima deydi, bloger ukamiz o'z qo'llari bilan bir taomlarni, yangiliklarni e'tiborimizga havola etganlar. Shuning uchun biz ko'rsatuvimizga taklif etdik va bir kichik sir asrorlar bor. Shu sir asrorlarni ham keyin birozdan keyin bilib olamiz.
Nimaligini ko'rsating. Mikrofonni oling qo'lingizga. Iloji bo'lsa, men bering. Qarang usta. Uyda o'tirdik. Uyda o'tirdik. Bir kun ayolim bilinchi qildi-da. Bilinchik. Ay, keyin buni ichiga quymoq deymiz. Quymoq deymiz, buni ichiga bir baliq bor, lososli. Bilasiz, qizil. Qizil baliq. Ha, ana o'shani qo'ydim. O'shani qo'ydim-da, keyin tvorojniy sir qildim. Tvorojniy sir tayyorladingizmi? Ha. Buni o'ylab chiqardik, lekin haqiqatan aytaman, hozir ko'rib turib hech kimda, hech qaysi restoranda bu yo'q. Bir pasta ana qilishdi. Yoshlar oqshomi restoranida birinchi marotaba va birinchi bo'lim ochilgan. Patentlashtirib qo'y, patent oling. Tayyor. Bu hozir bu bo'g'irsoq deb nomlanadi. O'zi mani taomimda hammasi erkatoy, bo'g'irsoq, dodagul hammasi. Ha, hammasi. Bittasini bo'g'irsoq, bo'g'irsoq. Mana eng kichkina, mana o'zi eng kichkinasi. Bu tarixga bora ko'rsin. Anaqa bo'yicha ham, Toshkent bo'yicha ham eng kichkinasi mana shu yeganlar bo'lsa bilishadi. Yaqinroq boraymi? Gamburger. Nima yo, bu gamburger emas. Bu 24 soat qozonda turadi. Nima bu? Go'sht. Go'sht bo'lsa kerak. Go'sht. Hech kimda haqiqatda. Qani qatta u? Nima? Hech kimda. Hech kimda yo'q. Mana yeb ko'rishsin, o'zingizga baho berishadi. Mana yoniga qo'ying. Yoniga qo'ying. Mana bu to'rimizda o'tirgan 4 ta bizning muxlisimiz bor. Shu muxlisimizga bermasa hozir qonimiz og'rib yuradi. Kimnas kirdi ikkitasini hozir. Mana o'sha. Taomingiz. Siz tomonga lochinni uchirdik biz. Siz tomonga. Qanday taom? Parxezmi yoki temir qiladigan bo'lsa? Tatatirsiz, nimaga qanchilab qolasiz? Otni oldindan Yulduzxon lamon yeb kelgansiz u. Mehmonlar, oldin mehmonlarga beradi. Lamon yeb keldim dedingizmi Yulduz boya? Kerak aka boshlab bering. Voydot lamon ko'p yeb yordim dedingiz. Voydot ko'p ko'k choy ichaman dedingiz. Yana voq olmay ochdim. Yulduzga ovqat ichib o'rgatdim. Xayrlarga. Lavarchilarni yuvaldingiz. To'g'rimi? Bilasiz, hammaga biz ochiqdan oshkor aytmaylik kimni? Men sizlarga taklif qilmoqchi bo'lganimda sizlar yo'q edinglar menga. To'k shu emas, bu to'k shu emas, ana jajal o'kitadi. Qarasiz, lavarchilarni yuvaldingiz, ku yuvaldingiz. Xayrlisi. Kechiring, Yulduz bitta lamon yegan ekan. Bu qanaqa taom dedilar-ku? Bu taom aynan siz tayyorlab bersiz, to'shni xo'jayingiz urushmaydi degan taom bu. Bemalol qo'rqmang, bersiz. Men ketadimi? Men navbatdagi taomni bizning xo'jayligi bo'lmaydi, katta-katta taom bo'ladi. Bitta-bitta mana, men yo'kalab to'q qo'yinglar mana. Mana yo'kalar, yeb o'g'allari olib olamiz hozir. Yo'q, yo'q. Xabobim, mana shu yerda. Juda ham mazali ekan. Tushunkami juda? Bu endi juda ko'p odam keldi. O'zimiz biray ana. Sozandilar bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p. Endi sozandalarimizdan qo'llariga ozib bersangiz, kimda kimdadir cho'pi, doira chaladigan anaqalar bor. Biz yetib chiqib ketib qoladi. Hozir Said Nozimni qo'lga bersangiz, sigir cho'klari uchib ketib qoladi. Anvar akamga bu yerga qo'llaridagi qo'shni biz deb otilib ketib qoladi. To'xtab turing, to'xtab turing. Bitta ham yeb qo'yasam, yebdi. Yo, men hozir yemayman. Men hozir men yesam o'z chakayim uchib qoladi. Ofarin, juda mazali. Rahmat bu gapingizga. Respekt. 5. Anvar aka yeb ko'ring, lekin keyin qolmaydi ko'rsat oxirgacha. Hurmatli bo'linglar. Yo'q, qolmasa qolmasin, Anvar aka telefon qilib so'raymiz. Tepadagi restoran rozi bo'linglar. Tomoshabinlar rozi bo'lib yeyishimizga ruxsat berdilar. Endi rahmat. Bu taomni qaranglar, bir narsani ta'kidlab o'tamiz. Bu taomni ertalabki tongga nonushtaga ham, kechqurunga nonushtaga ham bemalol taqdim etsa bo'ladi. Ha? Tez hazm bo'luvchi, maza qilib, nima tanaga singuvchi, to'ymaydigan, maza qiladigan. O'tiryapsan mayli bittasi. Mana shu o'tiryapsan. Yevavri, mani barim keng. Barim keng. Menga aziz. Siz davringizda yeb yuraman-ku. Menga ham ozgina qoldirsangiz bo'ldi, tek. Hozir kerak emas degan kim? Azim aka, nimaga xomushsiz? Nima bo'ldi? Azim aka. Bu odam bu istomoy bilan asal. Azim aka Namangan. Azim aka Azim akam, Azim akam. Yo, hozir yedirolmayman. Yedirolmaysiz. Saidaxon, yedirolmaysiz. Nima hammasini olib ketib qoldingiz, mana bittam. Xayrli. Xayrli, siz yaxshi o'tiribsizmi? Siz qanaqa odamsiz? Bu biz o'z ruxsat berasiz. Yemagin. Yo, siz yaxshi o'tiribsizmi, deyapman. Yaxshi o'tiribman. Siz qaytib og'rimayaptimi? Chindim. Sog'ingiz. Chindim.
Ben birciz oca... Şun bolan ikisi buldum. Siz hayırlan uğraşıyorken payet bizim Telegram kanalımızda cüda kopla SMS'ler keli yaptı. Şu cümleden Azim Jonakadan iltimos qilish yaptı. Tezro navbat beringlar. Nargiz qo'shig'ini, kutaman qo'shig'ini so'rash yaptı. Shuni men taklif etmoqchiman. Azim akam qarasam mana bu kelingan noz ne'matlarga birozgina nima deydi? So'lay bezlar ishlab ketib, g'alati qarab qoldilar-da. Uyga olib ketasiz. Ona homilan birga taomlantirasiz. Sahnaga marhamat qilasiz ustoz. Marhamat. Qaysi tomondan qulay bo'ladi sizga chiqish? Mana shu yerdan berib yuboring. Bemalol. Hurmatli aziz tomoshabinlarimizga yana bir bora Navro'z ayyom muborak deymiz va sahnamizga Azimjon akamizdan taklif etamiz. Xalq suygan, xalq mazza qilib eshitmoqchi bo'lgan qo'shiqni navbatni beramiz. Qo'shiqning nomi Nargiz. Nargiz nimaga ustoz? Ustoz nimaga buni hayajonlanadilar? Ustoz endi uzoq yo'ldan keldilar-da. Ha? Uzoq yo'ldan keldilar ustoz, hayajonlanyaptilar. Bu ustoz Anvarjon aka boshqa qo'shiqlarni tayyorlab kelgandir, lekin siz uchun yana o'sha Nargizni aytib beradi. Yo'q, nafaqat biz uchun, balki juda ham ko'plab tomoshabinlarimizga so'rashyapti. O'sha Janubiy Koreyadan so'rashmoqda. Shu qo'shiqqa Nargizga navbatni beramiz. Marhamat. Marhamat qilasiz. Marhamat. Marhamat ustoz. Mikrofonlarni sozlab beringmi yoki bo'ladimi? Bo'ladi, eshitasiz bir sizdan. Kamoldin aka Rahimov taniysizmi ustoz, shogirdlari? Thank you.
Zor zor. Soruştu. Çünkü bu insanlar rasa köprüyle kütkendi. Şimdi bu hazır yolda Şerzat ekileri bir de koşuğu yarım Türk otor birgeliğe dağıt verirsin. Ne diyorsunuz? Tergelik örgensin ha? Tergelik örgüsüyen birgeliğe. Şerzat. Kanı? Keli. Nima qo'shu? Ko'chamdan jonon o'tgandi. Bo'ldi. Namanganlik shoirimiz yozganlar qani? Keli. Ikkalavinglarga mana shu mikrofon bemalol yetadi. Bir narsa aytaman, bir narsa iltimos qilaman. Qo'shuv aytayotganda mana shu mikrofonga imkon qadar shu mikrofonga qo'shuv aytishimiz kerak. Bu yo endi gap so'zlarimiz uchun. Azimjon aka, yaxshimi kayfiyatlar? Yaxshi. Anvarjon aka? Tabiiy. Rahmat umana lekin bunu Azim Can Eke. Azim Eke. Şerzat. Kanı? Kedavuşum Aşege. Şerzat, koşuğunun namı? Köşemden Canan Ötken'de. Bunu Ustaz Kemal Dilek Rahim Cüde Meyor'a yetkisip etkenle. Lekin Kupçili yine ayet şey yaptı. Şimdi Mayel Ustaz bilen bir sıradan ayet veriyoruz. Merhaba. Thank you.
vali toşlar girip gitgay Nigah etse burar yar var Köçemden canan ötgende Tikip sen yolda canlı Habib asla Tuna ortadan kilur küller Köçemden can alıp yenden Tuna ortadan kilur küller Köçemden can alıp yenden Rahmat, azim aka. Bir kuplet, bir kupletdan bo'ldi. Xayrli. Yordam berib yuborasiz, yordam berib yuborasiz. Xo'sh, bu yerda joylashib olasizlar bo'ldimi? Men endi sizga shu bolan dodasi pishirib kelgan haligi taomlarni maqtaydigan bo'lsam, toting. Baxtamay turing. Menga qarab ikki og'iz gap gapiring, shuni o'zidan men bilib olaman. Gap yo'q. Bo'ldi, ana. Juda ham shirin taom ekan. Shu gap yo'q degan nafaslar menga qara, ichida boshimga urildi-da. 5 xil go'sht, 5 xil go'sht. Haqiqatda baliq bor, tvorogli hali pishloq aralashtirilgan bir massa deydimi? Xo'p. O'sha narsa bor. Qolgan yana nimadir to'ldiraman dedilar hozir. Gaplashib o'tirdik-da. Yana bormi desam, bittasini sozandaga olib qo'ydim. Ey, to'xtab turing. Bir narsani aytaymi, xayrli. Elbi nafaqat qo'lgul pazandi, qo'shuvchiligi ham da'vogarligi bor. Mikrofonni oling. Oling chaqa. Qani bu yoqqa chiqing, yordamlashing, chiqishga yordamlashing. Yo'l ko'rsatib tursam bo'ldimi? Yo'l ko'rsatib turing shunda. Yo'l ko'rsatib turing. Markazga. Aha, alka test. Voy, ilbi ajoyib qo'shuvlarni ham aytishi. Qo'shuvlarmi? Ha, qo'shuvchilikka ham da'vogarlik joyi bormi? Yo'q, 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 ustoz. Aha, bo'ldi, aha, reklama. Bu anu kinofilmdagi bir ajoyib qo'shuvni ijro etgansiz, nomi nima edi? O'sha payt Hurmatcha filmi deydi. Hurmatcha filmi deydi. Kulol va Hurmatcha. Endi juda yoshlikdan shuni ustoz ko'rib qotdi bo'lganmiz. Mana shu qo'shig'i yana bir marotaba eshitdim. O'zi bitta qo'shig'im bor. Endi meniki ham emas shu. Xalq yuridi, xalqki bir yuridi aytgan biz shu qolib ketdi shu. Shu qolib ketgan joyini yana to'ldirib ketdi. Lekin shu joyini ham aytib o'tamiz ustoz. Efirga kelaman deganda aytdingiz bitta yangi narsa yarata olmadim dedim-a. Tezlashtirdi deysiz. Oradan qancha payt o'tdi de, lekin baribir ham bo'lmadi. Biz yozib ham ko'rdik, lekin bundaga chiqmadi. Chiqmaydi. Nimaga bilasizmi? Siz aytgan mana shu o'sha kinofilmdagi qo'shiq xalqqa quloqiga quyilib bo'lgan-da. Hozir siz ijroingizdagi bu qo'shiq o'zgacha talqinda, o'zgacha yo'lda bo'ladi. Ha. Marhamat, quloq tutamiz. Qahratonda qishim va yozim Ey choymi hayyo choyxonada ko'ring huzuri Vaqtim meni hech bo'lmagay huda behuda Choyxonachi kasbi menga yoqadi juda Do'stlar choyga nima yetsin Xushbo'y choydan tatimagan qoladi davda Do'stlar choyga nima yetsin Xushbo'y choydan tatilmagan qoladi dog'da Qashoqman deb o'ksinmangiz ey mulla aka Ey cho'chimasdan kelavering boriga baraka Shu bolani qo'li doim ko'ksida Xalq uchun xizmat qiladi doim bir zumda Do'stlar choyga nima yetsin Xush
خوشبوی چایدن تات مگن قالد داده دوستلر چایگن مایب شد خوشبوی چایدن تات مگن قالد داده وای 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 خانی چای خانگه من خواهد جاین صاحب هستن جاین صاحب جدیم چرایلی خوش سکنده اوژانچون چای دمیل و آب کلی چیز چای قابل گم بازو طول درب کلی این خیلی خواب خواب بود از گینه تور قابت چای ازده عجب خواهده آب کلی سیزیز طول ازده از گینه خواب کت خوابت ینگل اب کلیم آقاست بسید ینگل اب کلی سیزم جایز گوتر باید ایست ایش با سورم است سعیده خان انواره که از گینه تنفس خوالی می چای دمیل کلیم ها چونه جای باره کم تنفس کی کلدیک تنفس بای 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 سعیده خان لبه بر عجایب بر واقعیلی خواز نمدید یوز بیرر کنده برچه اوچون کتلگن کتلگن سیوملی ساغن یا بس این اصلا ساغن همشو نرسنه دوشتر تیلی کنال ده رکلامه ایکن رکلامه Sen derdi yok de bilme Hal soramay salbi parva bulma Sen dert tartıp men hatırcam yürütme Men gafılını akadeysen misinlem Men gafılını akadeysen misinlem İçin tola şunça derdin var iken Sabır senge sırdaş iken yar iken Köngül genen der mehrimge zar iken Mendil taşını akadeysen misinlem Mendil taşını akadeysen misinlem Yaha senden küngül sürat bormadım Küngling nazik idin ege olmadım Bahanalar aytıp sürat olmadım Üşen dehem eke deysen mısınlım Mendil taşını eke deysen mısınlım Sen derdini olay uzun Kara közünge karalmaz bu közüm Dert çekip sen derdini olay uzun Kara közünge karalmaz bu közüm Endi hal sorab duraman çin sözüm Bir kaşık kanından keçkin can singlim Bir kaşık kanından keçkin can singlim Külüp tursan derdi yok de bilipme Rahmat, rahmat. Nima? Mehmonga joy berish kerak edi. Aytingizmi, qarshi chalish bilan o'tib ketyapti. Juda ham ma'noli ekan kim yozgan? Bu qo'shig'imiz
hozir bu yerda birinchi marta aytishim. 2 kun bo'ldi, tayyor bo'lganing premyera. Yangi tandirda yangi uzilgan. Issiq. Yulduzxon keldi. Bu qo'shig'imizni so'zini mana Namangan tumanida Sadullo aka degan akamiz bor, to'ychib Sadullo akamiz juda ham bir yaxshi she'rlarni yozadigan akamiz, Jaloliddin Usmonovga, ko'pchilik san'atkorlarga, hofizlarga, ustozlarga she'rlarni yozganlar. Bu qo'shig'i so'zini ham o'zlarining singillarini anchadan bir borib ko'rmasdan borib bir ko'rgani borganlarda mazasi qochib qolgan, bemor bo'lib yotib qolgan paytda borgan ekanlar, chiqib keyin ta'sirlanib shu she'r yozgan ekanlar. Shuni bizga berdilar. Yaqinda mana Azbek degan akamiz bilan bu qo'shig'i tayyorladik. Akamizni ham joylar jannatda bo'lsa, oxirgi qo'shiq mana shu qo'shiq bo'ldi. Azbek o'tib qoldilar. Ustoz mana svezeniya qilgan akamiz oxirgi mana shu qo'shig'i svezeniya qilgan payt o'tib qoldilar. Joylar jannatda bo'lsin. Biz o'zimiz ham esdalik bo'lib qoldi akamizdan. Bu qo'shiq ham ko'pchilikka mana so'zlarini yaxshi ishlagan bo'lsanglar, haqiqatda hozir singillarni ko'pchilik yaxshi yo'qlamay qo'ydi, to'g'risi. Endi biroz ochig'ini aytish kerak, oqibat sal birozgina ko'tarildi qarindoshlarning orasida. Endi qanday tushuntirishni ham bir xillarda bilmay qolamiz. Sherzod bemalol marhamat. O'zi vodiyni san'atkorlarini shu qo'shiqlarni, she'rlari bir original, so'zlari juda ham o'tkir, ta'sirchan bo'ladi. Bu qo'shiq ham juda ham ta'sirli chiqibdi. Donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun. Faqat she'rlar emas, oshlari ham. Taomlarini aytmoqchisiz. Taomlarini aytmoqchisiz. Mana Sherali do'stimiz bizni bir necha bor masalan vodiyga, Namangan viloyatiga o'sha nima deydi, safarga kelinglar, ijodiy safarga bir mehmon qilinglar, vodiy oshlari bilan deb siylashgan. Nasib qilmasa bora olmaymiz-da. Nasib qilgan vaqtda boriladi. Lekin to'g'risini aytamiz, vodiyni o'ziga yarasha Farg'onani, Namanganni, Andijonni o'ziga yarasha oshib kutamiz endi sizni. Bu bola o'zi oshxo'rlikdan, mana hozir oshxo'rlikdan qaytdi ancha. Lekin menga ham nasib qilmagan usta. Oshxo'rlikdan qaytdi. Hozirda bir narsa aytamiz, yoshlar telekanali orqali mana shu mana shu oylar ichida bir ko'rsatuv efir yuziga chiqyapti. Ko'rsatuv nomi Shum bola ozarmish. Shum bola ozarmish degan bir loyiha boshlangan. Shu loyihada eng bosh qahramoni Elbekki o'zlari bo'ladilar. Ilgari qancha edingiz og'irlik vazningiz? 174 5 edi. 174 edi. Endi juda yuqori vaznda edilar. Oz deysizmi? Ha. Necha kilogram? Hozir paytda 20. 20. O'zi bir oyda 30 kilo va'da bergandik, lekin ayrim bir soliq tomonidan sal to'xtatib qo'ydik. Lekin men bu somsalar, men hozir aytayotgandim, xayrli aka, xayrli aka. Uyda non yo'q-da. Olib tashlashgan. Rasmga tushib olib qo'yibsizlar. Oshga. Yo'q. Lekin loyiha juda ham zo'r loyiha. Jamshid Botiraliyev rejissyori, Jamshid Botiraliyev muallifi. Endi men to'g'risi hali bilmadim ularni. Lekin menga bu ko'rsatuvda ozishim ham, ozmasligim ham emas. Jamshid aka bilan savol javob yo'qdi menga. Chunki Jamshid akangiz ham, meni ham ochig'ini aytaman, yukimiz bordi, og'irligimiz bor. Mana muallif sizsiz ishlaydi. Bilmayman to'g'ri. Endi muxlislaringiz sizni shu holatda ko'rib, shu natija qanday bo'lar ekan degan bir fikr bilan, o'y xayol bilan yurishadi. Hozir ozishi osonroq usullari bor-ku, masalan, operatsiya qilish yo'llari bor. Bu savolchi uyimga ham kelishdi, ishonasizmi? Nimaga sen operatsiya qildirmading? Uyimga ham kirishdi. Misol uchun shari ham deyishdi. Yo'q, biz hammasini surishtirdik. U oson yo'li. Lekin ko'pchilik bor, oson narsa bilan erishilgan narsa, mani fikrim endi balki noto'g'ri fikrim. Endi yaqin menga shunaqa. Siz qiyin yo'ldan bormang. Shunaqa. I hammaga qulayroq. Misol uchun operatsiyani bilasiz, bir xil yurak ko'di boshqa, lekin bu tomonlama bemalol borsangiz bo'ladi. Birinchi o'rinda, eng birinchi o'rinda tiyilish. Men shuni isbotlamoqchi edim. Menga ozish kerak emas. Xalq baribir meni misol uchun do'ppim mech qo'ysam, magazinga kelsam hech kim meni tanimaydi. To'g'risini aytaman. Do'ppimni kiysam, ha sansan deydi. Tanimaydi, to'g'risi. Bu ozish ham menga tanilish yoki Osiyopani reklama qilish emas. Muhimi sog'lom bo'lish. Yo'q. Semiz inson ham o'zini nafsini tiya oladi deyish. Elbek, bitta iltimos. Bitta sinab ko'ramiz. Do'ppini ich ko'ring.
Tanımıyor. Kim bu? Yok, hiç kim tanımıyor. Kim bu? Yoksa günlüğe borsan, hatta kimsiz değil. Ooo, niye yuvan? Dumbu kokkeç fiydi. Yerim uğruğlar da kepti bir de. Harikatta hiç kim tanımıyor. Harikatta tanımıyor. Bana koca günlüğe borganımda tanımasıydım. Hatta sizki yuvarga rastımın mı? Bola siz koruyacağız mı? Pasportta git. Pasportta rastımın. Kimi yuvardıysa elbeyse özü bu değil. Bunda kalırsam harikatta. Avukat pişirişi yakışık örerken su bana hobbiyiz mi? Ozishingiz qiyinroq emasmi demoqchiman. Lekin har xil ovqatlarni pishirsiz, mana baribir tatib ko'rasiz-ku? Tatib ko'ramiz. Mana shu siz hozir tavaddi qilgan ovqatni men hali o'zim yeb ko'rmaganman. Mumkin emas-da. Lekin nima deydi? Oshpazdan nima desa bo'ladi? Ozish kerak-da, shundaysa. Men aytamanu maqsadim bitta. Maqsad ortishcha vaznni yo'q qilish o'rtoqlar. Yo'q qilish borasida mana nasib etsa yana 1-2 oydan keyin ko'ramiz. Elbek qaysi holatga keladi? Hozirda 20 kilo ortdi vaznni yo'q qildilar. O'sha aytgani bir harakatlar bilan, dietalar bilan, kerakli muolajalar bilan yo'q qildilar. Hech qanaqa operatsiya bo'tirul o'ynamaydi. Hech qanaqa ortiqcha kesdi, pisdi, olib tashladi, nimadir qildi, xasb qildi, ichini tortib oldi, bosib kuchiga berib yubordi. Unaqa narsalar yo'q. Faqatgina mana hozir men bir narsaga amin bo'ldimki, studiyaga kirib kelganimda birinchi safar Elbekni chaqirganimizda turardilar o'rtada. Xansirash yo'q bo'lganda men hozir xijolat bo'lib qoldim, hozir xansirab qoldim. Uchib, o'ynab, shu manaqasiga otilib, oyoqlar manaqasiga qilib kirganlariga men juda ham xursand bo'ldim. Aylanib, kapalak bo'lib yengilgina kirganingizga men ahamiyat berdim. Nafasda siqish yo'q, nafas siqish yo'q. O'ylagan marrangizga yetib yuring. Bolalaringizga bosh bo'ling, yaxshi to'ylar qiling, to'ylaringizda Azim akama xizmat qilsinlar. Azim akam mikrofonlarni mashchi qo'llariga bermasam bo'lmaydi. Yana bitta savol bersam maylimi? Uyda ham taom pishirasizmi? Ha. Kenayimga maza bo'lsa kerak demoqchi edim. Ah, endi mazali taomlarimiz ovqat pishiramiz. Siz nima shunaqa savollarni berib maza qilasiz? Nimaga yaxshi? Ha, mana masalan, oshpaz keldi. Oshpazga mazali taom pishirar ekanlar, o'shaning uchun aytayapman, kenayimga maza bo'lsa kerak. Oshpaz xonadonida taom tayyorlasa, bu juda ham yaxshi. Ammo lekin xonadonning malikasi tayyorlagan taom har qaysi oshpaz uchun eng oliy ne'mat bo'ladi. Shunaqa deyshadi-yu, lekin shuning uchun ham siz ko'p sixlisizmi? Ko'p pishirasizmi? Lekin baribir erkak kishining qo'li shirin deyshada. To'g'ri, qachonki ayol kishining qo'liga nima deydi, o'sha biror bir taom tushganda shirin bo'ladi yoki ayol kishini uyg'on tushganda ustida. Yaxshirim bo'ladi. Chunki ayol kishi iqtisod qilib, me'yorini bilib pishiradi. Siz ham iqtisod qilasiz. Mana hozir savol bermoqchiman-da, o'zlari shirin taom pishiradilar, uylanmasingizdan oldin ham pishirardingiz, to'g'rimi? Ha. Ayolingiz pishirgan taomlar yoqadimi? Ha, qo'rqanda yana o'ylasam. Ovqat qolsa yukirgizmaysiz. Elbekni birinchi marotaba ko'rsatuvga taklif qilganimizda qaysi taomni xush ko'rasiz, qaysi taomni mazza qilib yeysiz deb savol berganimizda onam pishirgan taomni sog'anaman, onam pishirgan taomni mazza qilib yeyman. Ha, birinchisida. Joningiz sog' bo'lsin. Voxonga ko'tarib keldingiz, rahmat sizga. Ha, voy. Istab qo'ydim. Xotiralar yaxshi. Azim aka, navbat sizga ham yetib keldi. Charchatib qo'ymadingizmi? Bu yoshlar nima to'g'risida gapiryapti? Hammasini tushuntirib. Umuman mani mavzuga to'g'ri kelmaydimi? Nimadurlar degan o'y fikr bilan o'tir. Yo'q, sizni o'y fikringiz hozir xayrli. Azim aka o'y fikrlari menimcha eson-omon uyga yetib oling. Voy, Qo'ng'irodan keldi. Sirli Qo'ng'irodan kelgan. Yo'q, Sirli Qo'ng'irodan egasini bildi. Sirli Qo'ng'irodan egasini bildi. Ulfatlar qo'ng'iroq qo'ydilar. Efirda turamizmi? Ha, efirda aytdim-ku. Ulfatlar. Do'stlari, sinfdoshlari. Ko'rib xursand bo'ling. Men hozir qo'ng'iroq qilaman. Mana olish kerak desa, men olib turibman. Alo deb turibman. Siz ham endi hali telefon raqamlariga Raym Santexnik, haligi gazdan. Telefon raqamingizga opamlarni nima deb yozib qo'ygansiz? Faqat to'g'risini ayting. Raym Santexnik deb yozmaganmisiz? Yo'q, yo'q. Do'stlar, ism yozganmiz-da. Nima yozgansiz? Katta sharaf bilan kishini ayasi deyishdan nariga o'tmaymiz. Olqish qarsanglar, o'tkir, o'tkir qarsanglar bo'lishi kerak. Jonli live hakim. Davomiy qarsanglar bo'lishi kerak. Rahmat, rahmat.
İn keyin zoy. İşdimi. Kerak emas ulfatlarni nima deb yozib qo'ygansiz? Ketib kerak emas ulfatlar. Alo, ego ulfatlar bo'ladi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Azim og'ayni bir eshitaylik deb badaniga bir nima suvli kirib qolgandan keyin ego bo'lib qoladigan ulfatlar nima degan? Xo'sh, aytsinlarchi. Qulqi qistirmaydigan ulfatlar. Haqiqiy egolar bo'ladi, san'atkor egolari. Ular ham jamiyatga zarur insonlar. O'shalardan tarbiya olib telefon gelmedi yozgansizmi? Ha ulardı mı? Ha. Ular isimlerini qısqaroq qısqaroq yozib qo'ygan. Men bilasizmi deb yozib qo'yaman. Kerak emas odamni bir, kerak emas odamni ikki deb yozib qo'yaman-da. Ay sizga bu kerak bo'lib qolishi mumkin. Nima deysiz? Kerak emas odamingiz bir kunmas bir kun kerak bo'lib qolishi ham mumkin. Yo'q, kerak bo'ladi. Men hozir majoziy ma'noda gapiryapman. Voy Anvarjon aka, siz kelyapganimizda ustoz rulda keldim, ustoz yonimda keldilar. Birda do'stlar telefon qilib keldi. Telefon qilyapti. Azimjon qaydasiz? Hammasiga lekin javob berib keldilar. Qaydik, qayga yetib keldik, qayga ketyapmiz, nima qo'shiq aytamangacha haligi aytib berdilar-da, do'stlar ko'p ekan. Ulfatlar ko'p ekan. Men bir narsani aytaman, bundan taxminan 5-6 yil avval o'sha bir katta pandemiya bo'ldi-ku, 20 yildan avval men sizni birinchi marotaba keyin yodimga tushdi-da, birinchi marotaba shu algoritm dahasi algoritm dahasida o'sha xalqqa xizmatida katta oshida xizmat qilganlar. Mana Azimjon degan ulfatimni o'sha qarindoshlarinikida men to'yxonaga Azim akam ekanlar. Azimjon o'rtog'imni to'yida xizmatdalar-da. Katta oshda men to'yxonaga kirishdan avval eshitsam Komoldan aka rahim aytganmiz. Yesan avval kirib ko'rgin. Haqiqatdan kirib ko'rganimda endi bu paytda endi ancha qurmag'ur sochlar ham ko'p edi. Ha ha ha. Bir boshqacha ko'rinishdingiz. Yana ham yosharganingiz, hozir ham yoshsiz. Juda ham ranglaringiz tiniq, o'sha tog'ni havolari. Opamlarga katta rahmat, eng asosiy siz mana shunaqa saqlab turganlarga katta rahmat. Men birinchi marotaba ko'rganimda lol qolganman-da. Shu osh yeyish esimdan chiqib qolgan bu insonni qo'shuvlaridan, ovozlaridan. Osh yeyish esimdan chiqib qolgan, lekin mazza qilib sizni qo'shuvlaringizni osh tugagandan keyin haqiqiy toshkentchasiga ego deymiz aka eshitdinglar deb kamida 3 soat 4 soat yana osh cho'zilib ketgan. Endi yodingizda bormi u holat yo'qmi? Men sizni bu studiyadan ketganingizdan keyin esimga tushib qolgan. Aha. Toshkentga kelishda Toshkentdagi xizmatlar bilan vodiydagi xizmatlarning farqi bormi? Albatta. Yillik xizmati. Endi Toshkentda poytaxt degan bir sharafli nomi bor. Bu yerda istiqomat qilayotgan insonlarda ham bir saviyasi baland. Bu Toshkentda xizmatiga kelsak, bamisoli imtihon topshirgani kelganda aytamiz. Qo'shiq shinavandalari kuchli deb. Kuchli, kuchli. Ha. Vodiyda ilmli odamlar. Vodiyda ham juda ham bundan da kuchlilari bor-ku saviya bo'yicha. Albatta. Muxlislar nazar tutyapti. Ular ham hammasi Toshkentda. Ular ham bizni ahyon-ahyonda tanqid qilib turishadi. Tartibga chaqirib, hoy falon ashulada haligi nokerak bu qo'shiqqa begona bo'lgan bu so'z aralashib ketdi degan zukko tinglovchilar, muxlislar bor. O'zi Komoldan aka bilan uchrashganmisiz, gaplashganmisiz, muloqot qilganmisiz? Ha. Nima deganlar? U kishi bilan uchrashishni orzu qilardim-u, ham sal cho'chirdim, shu odamga ro'para bo'lishdan cho'chib turardim. 1993 yilda u kishini 50 yillik yubiley o'tkazilgan Namangan viloyatida, keyin qator tumanlarda ham o'tkazilgan, shu jumladan Uchqo'rg'on tumanida ham tashkil qilingan u kishining yubileyi. Shunda o'sha uchrashuv tashkilotchilari meni taklif qilishib, shu Komoldin akani o'zlariga dedi, shu Nargiz ashulasini aytib bersangiz deb mendan iltimos qilishdi. Iltimos qilishgan yo'q. To'g'risini aytadimsam, menga farmon berishdi, shuni aytasiz deb. Farmon yo'q. Buyruq. Farmonni oling deb. Shunda keyin Komoldin aka rahmatlik yashang dedi, endi ashula tugadi, marosim tugadi, qo'l olishib so'rashdik. Ko'rishib turaylik dedi.
Ana en kerakli so'z, ko'rishib turaylik. Bu ma'qul kelgani. Juda xursand bo'lganman. Bu o'sha kunda, o'sha paytda hech ham esimdan chiqarmayman. Joni sog' bo'lsa, joni sog' bo'lsa, Azimjon aka yana bir bor sahnaga taklif etinglar-a. Uzr, nima qo'shiq hozir aytib berasiz? Qo'shiq o'shaga chiqqanmiz, nima xayolga kelsa shuni aytamiz. Qo'shiqlar. Men shu ustozlik bor, ustoza boras yana bir narsani qo'shib ketay. Ayting, ayting. Men o'sha biz o'qigan davrda Namangan davlat san'at bilim yurti deb yuritilardi-da, o'quv yurti. 1976 yılda o'sha o'quv yurtiga o'qishga kirganman. Meni ustozim yaxshi ustozlarga men ro'baro bo'lganman-da, falonaga. Shu mashhur o'sha o'z davrini bir zabardast xonandasi Hasan aka Sultonov degan domlamiz bo'lardi bizni. Hasan Sultonov juda uni radio komitetda juda oltin fondida qator 60 dan oshiq ashulalar saqlanadi hozir ham. Shu Hasan Sultonov sinfida men vokal san'atidan saboq olganman. 4 yil o'qitgan bizni. U kishi ham esdan chiqarmayman. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi odamlar. Men bu ustozlardan hamisha minnatdorman, xursandman. Joyingiz sog' bo'lsin. Eng asosiysi shu ustozlarni eslaganingizga ham katta rahmat. Ya'ni ustozlar yo'lidan bir qo'shiq tinglab qolaylik sizdan. Xayrlilar, shu mikrofonni shunda to'g'rilab bersangiz, Azimjon akamizni yana bir sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Azimjon akam askerga ham ustalar-da, Anvar aka. Labiy. Askerga ham ustalar asli. Endi o'shanchi men hozir asker san'atini qimillatmay turibman. Faqatgina Azim akam shu faqatgina bir yo'nalishlari qo'shuvchilik yo'nalishlarida bir maza qilib qo'shuv tinglaylik deyapman. Hozir askar qilsa, askar boshlab olamiz. Endi o'zim tiyib turibman mana. Marhamat Elbek, joyingizga o'tirsangiz bo'ladi. Bir-bir. Joyingiz sog' bo'lsin. Ikki bo'lmasa qiyin akam. Keling. Qo'shiq aytgunlarga qadar Anvar aka bitta tabrikni eshitirsam maylimi? Ertangi tavallud ayyomlarini nishonlaydigan jo'ra Bobo Murod akani shogirdlari yozib yuborishibdi. Ertaga tavallud ayyomlari ekan. Hamisha kerakli inson bo'ling. Baxtimizga sog' bo'ling deb yozishibdi. Salomat bo'lsinlar. Rahmat. Siz uchun mana hozir qo'shiq yangraydi. Marhamat, Azimjon aka quloqimiz sizda. Marhamat. Muhtaram tomoshabinlardan uzr so'ragan holda bir narsani ta'kidlab o'tay. Hozirga aytadigan ashulamiz to'g'ridan to'g'ri ketyapti. Repetitsiyasi hech qanday mashqsiz boshlashga biz jazm qildik endi kamchiliklar uchun. Albatta, biz bilan qiziqdi. Jonli. Son takkan edeyiz, çırnayım mokkan edeyiz. Gül görsem takkan edeyiz, çırnayım mokkan edeyiz. Mange hobi yokkan edeyiz, mange hobi yokkan edeyiz. Bir aytar sözüngiz Ormu bir aytar sözüngiz Nakılay aytın özüngiz Nakılay aytın özüngiz Nakılay aytın özüngiz
bulmasam ham kelmadın ki aşıklık gibi bilmedin ki çorlasam ham kelmadın ki yoğuna sarga ilmedin ki yoğuna sarga ilmedin ki var mı bir aytar sözün ki var mı bir aytar sözün ki naklay aytı kuzun ki naklay aytı kuzun ki naklay aytı kuzun ki Qator chunki juda ko'pchilik so'ragan. To'r qator. Keling endi to'r qatori. To'r qatori azmaga yetmasin. Bitta qarsak bo'lsin ustozimizga. Keling endi. Men o'zim so'rayapman. Yaxshi ko'raman shu qo'shiqni. Yo'q, aytamiz. Leyada. Voyla. Qara. Oh,
aka. Sizni muxlislaringiz ochig'ini aytaman, o'tirgan joylarida ham raqsga ham tushib ketishdi. Endi har bir narsani bosh bo'lganidan so'ngi ham bor ekan. O'tirib olmaysiz endi. Sizni sizga surprizlarimiz bor. Homiylarimiz, uzr, hamkorlarimizdan. Sharshara savdo belgisi mana shu ajoyib savdo belgisi bizga mana shu kalbasa mahsulotlarini, go'sht mahsulotlarini taqdim etishdi. Azim aka, uyga olib ketasiz. Men bekordan bekor bittadan ko'rsatayotganim yo'q, kenemligi bu. Sanab olardi uyga borib. Ma'ruf savdo belgisiga ham katta rahmatimizni aytib qo'yamiz hamkorliklari uchun mana shu konteynerlarni taqdim etishdi. Nur savdo belgisi bizni shu loyihamiz boshidan bizga hamkorlik qilib kelyapti. Zamzam suvlari qo'shilgan suvlarni taqdim etishadi bizni mehmonlarimizga. Nur savdo belgisiga katta rahmat aytamiz. Aleo savdo belgisidan ajoyib sariyog' hamda margarin mahsulotlari Baraka Food kompaniyasi taqdim etadi Aleo savdo belgisidan. Katta rahmat deb qolamiz. Tanjonligi sog' bo'lsin. Woodline savdo belgisi biz mehmonlarimizga taqdim etib maza qilib o'tiradigan mana shu divan hamda mana bu stollarni taqdim etishgan Woodline savdo belgisi katta rahmatimizni aytib qo'yamiz. Bugungi mehmonlarimizga, bugungi tashriflari uchun ham kattadan katta rahmat. Bizni Yer shahrini qaysi nuqtasida tomosha qilib bizga bee'tibor bo'lmagan muxlislarimiz uchun sizlarga kattadan katta rahmat deb qolamiz. Yozgan esingizlar uchun, tilaklar, fikrlar uchun barchalarga katta rahmat deb qolamiz. Bahoriy kayfiyat, bahoriy fasl davom etadi. Bahoriy kayfiyatda barchamiz bugun sizlarni aziz mehmonlarimiz bilan birgalikda kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qildik. Har doim bayram bo'lsin, har doim bahor bo'lsin, kayfiyatni ko'targan holatda. Bugun bir-birlarini Navro'z ayyomi bilan tabriklagan insonlarimiz juda ham ko'p bo'lishdi. Telegram kanalimiz orqali biz barchasini o'qib eshittira olmadik albatta, lekin barcha yurtdoshlarimizni, nafaqat yurtdoshlarimizni, balki xorijiy mamlakatlardan bizni tabriklagan insonlarni ham tomoshabinlarimizni ham Navro'z ayyomi bilan yana bir bor muborakbod etamiz. Va shu o'rinda yana bir meni kichik tabrigim bor. 26 mart kuni meni onajonim tavallud kunlari. Ularni albatta yaxshi ko'ramiz va umrlar uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lsinlar, baxtimizga doimo omon bo'lib yurishlariga tilakdoshman. Ular Kamoliddin Rahimov juda muxlis edilar va bu bugungi mehmonimiz Azimjon akani qo'shiqlari yaxshi bir sovg'a bo'ldi. Baxtlisiz Saida. Ko'rsatuvimiz yakunida esa Sherzod bukamizga yana bir imkoniyat berib, so'nggi qo'shiqqa taklif qilsa bu ko'rsatuvimizga. Qaysi qo'shiq? Shu qo'shiq bo'ladi. Chamanda gul ekan. Chamanda gul degan qo'shiqlar so'ldan. Fursatdan foydalanib bitta ukamizni tug'ilgan kuni ekan, bizga yodgor bo'y degan ukamiz, Usmonjon tog'amiz farzandlari ekan, hozir iltimos qilishdi, tabriklaymiz tug'ilgan kunlar bilan sog'-salomat bo'lsinlar. Marhamat, Chamanda gul. Şamal, esse şamal, güzel kızlar hoş kereli. Hapsa kemal, hapsa kemal. Tanam var ya küle semgar, kıram meyle pasta yüre. Derya taşkınla ey semgar, kolları bir dert. Kıram meyle pasta yüre, kolları bir dert. Karşı aşıklar yüreği, vatan mihri. Şamal, güzel kızlar hoş gelir ey. Hopsa kemal, hopsa kemal.